Jamila Adhamova Moskva davlat iqtisod va huquq universitetini tugatgan, O'zbekiston milliy universiteti jurnalistika hamda kimyo fakultetini tamomlagan, O'zbek ekspertiza aksionerlik jamiyati bo'lim boshlig'i, 3 farzandning onasi. Onam to'g'risida aytadigan bo'lsa, mana shaxsiy hayot oladigan bo'lsa, hech qachon bizani hayotga aralashmagan edilar. Yordam bersa berardilar. Lekin bitta nasihatlari bor. Hamma ish qilayotgan, nima ish qilsang, oila tussang, tegida asos bo'lib sevgi bo'lishi kerak, sevgi, muhabbat. Shu ishni sevib qilishing kerak. Shu inson bilan sevib yashashing kerak. Shu bir narsa ish, bir narsa qilayotgan, loyiha qilayotgan bo'lsang, o'shanga ham baribir sevgini ber. Nigora Nazarova Ostrovskiy nomidagi teatr va rasomchilik institutini tugatgan, O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasining oliy toifali rejissyori, kinodramaturg, ko'plab teleshou, musiqali badiiy filmlarning muallifi, muvaffaqiyatli prodyuser. Shunday ayollar borki, ularni barcha sevadi-ku, ammo hech kim yaxshi ko'rmaydi. Yana shunday ayollar borki, ularni barcha yaxshi ko'rib qoladi-yu, biroq hech kim sevmaydi. Hamma yaxshi ko'rib, birgina odam sevgan ayollar haqiqiy baxtli ayoldirlar. Mehmonimiz haqiqiy baxtli ayol Nigora Nazarova. Nigora opa, men sizni haqiqatda juda ham baxtli ayollar ro'yxatiga kiritaman. Hamisha sizni taniganimdan beri har qanaqa bulutli kun bo'ladimi, yomg'irli kun bo'ladimi, sizni ko'zingizda tabassum, hayotga mehr muhabbat ko'rganman. Jala quyvatgan, yomg'ir yog'ayotgan kunga ham ikki xil munosabat bor. Kimdir yomg'irdan dod deydi, pana joy qidiradi o'ziga, kimdir o'sha yomg'irni mazza qilib maroq bilan kuzatadi. Ichimdagi gapni gapirdingiz. O'zi hayotda shunaqa hech qachon tush ko'ngillikka tushib, voy manaqa hodisa bo'ldi deb xafa bo'lib yurmaslikka harakat qilaman. Chunki bilaman, hayot bu halinchak. Tepaga chiqadi, pastga tushadi, yana tepaga chiqadi, pastga tushadi, yana doimo shunaqa bizani kimdir sinaydimi deb o'ylayman. Shu sinovlardan o'tishga harakat qilaman. Hozir anaqa esimga tushib qoldi. Цар Соломон bo'lgan, ну, eradan oldin. O'shani oldiga qambag'al odamlar kelgan. Aytganki, sen shunaqa aqllisan, bizaga tushuntirgancha shunaqa boy bo'lib, baxtli bo'lish uchun nima qilish kerak deb so'raganda, aytganki, dunyo juda ham keng. Hammamiz uchun sovg'asi bor. Faqat shu sovg'ani olishi bila olish kerak. Qanaqa qilib uni olish kerak? Qachonki kimdir odam, qaysidir odam qo'ynini olsam, hayot menga sovg'asini beradi. Masalan, men yuridikka kirayotgan bo'lganimda, menga yuridikka qiziq bo'lgan. Keyin jurnalistikaga borganimda, jurnalistikaga qiziq bo'ldi, lekin men o'zim uchun yana ham bildim, yurisprudensiya men uchun yaqinligini o'zim uchun bildimki, chunki endi ota-onam shu jurnalistika ijodkor inson bo'lishgani uchun menga ham ko'pincha aytishardi, siz ham mana shu yo'l bilan borsangiz, sizga o'xshaydi, siz qila olasiz, qila olasiz deyishgan. Shu vaqtim bo'lgani uchun dekret paytimda ikkinchi ma'lumotimni olganman. Borganimda to'g'risini aytsam, men bilmas edim aynan jurnalistika bo'lishini. Shunaqa bo'lib qolgan, hammasidan qarab-qarab yozilganda har xil fakultetlar qarab-qarab jurnalistikani o'sha payt tanlagan edim. Jurnalistika bu ikkinchi ma'lumotim. Lekin o'qigan o'qidim, lekin jurnalist sohasida umuman ishlamadim. Chunki o'zimni ishlayotgan joyim o'zimga qiziqarli. Lekin mana shu ishlayotgan joyimda ham shunaqadir jurnalistikani qaysidir elementlarini ham ishlatsam bo'ladi ko'pincha. Bir-biriga ziyon qilmaydi, yordam beradi shu ma'lumotlar. Chunki yurisprudensiyada juda ham muhim, agar yurist yoki mana shunaqa men o'ylaymanki, qancha ko'p yurist bilsa, ma'lumoti qancha ko'p bo'lsa, shunda unga oson bo'ladi qanaqadir ishlarni bajarish. Chunki ekspertizada, o'zbek ekspertizada ishlayman i baribir ekspert bo'lganda qanchalik ko'p jarayonda o'rganib chiqsa, qanchalik ko'p ma'lumotga ega bo'lsa, o'sha yordam beradi.
Shuni dastidan 3-chi ma'lumotim. Chunki 3-chi ma'lumotim kimyo. Shu bitirayotganimda ham 3-chi oliy ma'lumotim mendan so'rashdi. Endi keyingisi qaysi biri, endi qatga kirasiz deb. Men uje shu hamma o'rganib qolganki, o'qib yurishimga. Uchala farzandingiz haqida xos savol bersam, uchalasiga uch xil fikr berasiz. Menimcha uchalasini bir-biriga o'xshata olmasangiz kerak. Ular har xil. Bola har xil. Qarardim. Kimda qaysi nimada xabasi bor? Nimani yaxshi qila oladi? Katta qizim hozir uy bekasi. O'sha yoshligidan ko'rganman-da, shu uyimni uy bekasi bo'ladi. Vaqt qilishni yaxshi ko'rardi, uy yig'ishtirishni yaxshi ko'rardi. Muomlasi juda ham yaxshi. Mayd uy bekasi bo'ladi. Ikkinchi qizim Jamilam. Ha. U anaqa o'qishni yaxshi ko'rardi. Katta qizim ishlarni qilib ketaverardi. Bu vaqtdan foydalanib o'qirdi. Keyin qarasam yaxshi-yaxshi kitoblar o'qiyapti. Temasdim. Yaxshi ekanmi? Etib berchi yaxshi kitobni bittasini tugatardi, ikkinchisiga boshlardi, yana o'qiverardi, o'qiverardi. Keyin menga aytardi, voy anaqa ko'proq buni ishlayapti, buni kamroq ishlayapti. Yoki baribir uy ishiga o'rgandi. Qayerga ham borardi. Erga tegdi, o'sha bolali bo'ldi. Qilasdi. Faqat o'qishda emas. Bilasizmi, baxt. O'qimasdan ham baxtli bo'lish mumkin. Chunki hozir men sizga men baxtliman desam, siz menga yo'q, siz baxtli emassiz deya olmaysiz-ku. Meditsinada o'qib yurgan paytlarimda eng avvalo genetika, ya'ni irsiyat bu sehrli fan deb o'qitirishardi. Siz bilan irsiyat haqida gaplashmoqchi edim. Siz qizlaringiz, onangiz, buvilaringiz, bilasizmi, men bir xilda sezaman-da. Shu meni onamlar hech qayerga yo'qolmaganlar. Meni ichimda, yuragimda qolganlar. Onamni onalari ham onamni aytardilar-da, men sezamanki, onam yonimda. Ular yonimizda. Onamlar kundalik olib borganlar-da. Shu kundalikda bu o'zlarining buvilarini, mana buvimni tarixini yozganlar. Mana shu 100 yil ichida ham bo'lgan o'zgarishlarga bu umuman boshqa hayot bo'lganda. Men hammasini aytib bermayman, u buvimlar ikkinchi xotin bo'lganlar. Ular 8 ta xotin bo'lgan ekan, men bo'lgan meni opoq dadamda. Juda ham qiynalgan moddiy tomondan emas, o'sha ayol sifatida juda ham qiynalganlar, buvimlar o'zlari aytib berganlar. Opoq dadam kechqurun har bitta xotinlarinikiga bitta-bitta kirar ekanlar, buvim oldiga kirsalar so'rar ekanlar, o'zim qolaymi yo pul tashlab ketaymi? Buvimlar yo pulingizni tashlab ketavering derar ekanlar. Bo'lmasa juda ham opoq dadam yaxshi ko'rganlar. Ayol mag'rurligi bo'lgan bo'g'imda. O'shanda yaqinda mana shu Yoqin To'yev Faridani 2000 qo'shiq degan kinosini chiqardilar. O'sha eng asosiy g'irayniyani 3-chi xotin bo'lib chiqadi. Bo'g'imga o'xshatdimda. Oxirida yerini o'ldiradi. No bu Medeyani ishini qilganda, o'sha Yoqin To'yev, men o'zimcha shunaqa deb o'yladimki, kechiralmagan erini ustma o'z xotinini o'rganiga. Tushunasizmi? Qanchalik bu qiyin narsa. Bu siz o'zingizni eringizni yaxshi ko'rsangiz, shu bizani shu buvilarimiz shu kechirganda shu kunlarni. Ayolning alamzadaligi ham fojiyaga olib borar ekanda. Fojiyaga olib keladi. Thank you.
tabiatga qiziqish, masalan, o'rganib chiqish, bu albatta o'ylaymanki, shu oilamdan kelib chiqqan. Onamdan, otamdan kelib shunaqa inson bir-biriga doimo yordamimiz tegsin deb yashaydigan insonlardek. Onam ham, otam ham juda ham bola sevar, ham zamonaviy. Ular masalan, bolaga nima qiziqarli bo'lishini ham qiziqishadi. Nima qiziq ekan deb. Ularni mazmunida, mavzusida gaplashishi ham ular bilishadi. Moskvada o'qiganda shuna juda ham qiyinchilikda o'qigan. Bilasizmi, obshitsiyada yashamagan. Birinchi kursda akamlar yashardilar Moskvada o'sha yerda. Yashagan keyin akam bu yoqqa ko'chib kelgandan keyin topganmiz-da, bitta kampir topganmiz. U kampir institutidan shunaqa uzoq yashardi. Bu 1,5 soat institutgacha yetib borar. 3 soat yo'lga ketardi. Qishlarda, Moskvaning sovug'ida borib kelardi shu qizim. O'rmondan o'tar ekan menga yetmagan. Men kiyim bilib qolganimda, voy bitta o'zing o'sha o'rmonlardan yurganmisan, xudo asrabdi. Ammo lekin juda ham anaqasi kuchli bo'ldi-da, irodasi kuchli bo'ldi. Bu bir tomonda, bir marta shunaqa bo'lganki, bitta xonadondan уже ketish kerak bo'lganda, kiyim meni o'rtam как раз adres beruvdilar-da o'rtoqlarini. O'sha yerda kirib kelgan qizim chumadon ko'tarib. O'sha kuni boradigan joyi bo'lmagan. Bilasizmi? Ahvolda, menga yetmagan shu narsani. Yaxshi ham shu o'rtog'imiz kutib olib, anaqa bir kun yashab, keyin boshqa joy topib ketgan qizim boshqa joyga. Bu qiz bolaga 17-18 yashar qizcha shu ahvolga tushgan. Keyin o'rtog'im aytgan, "Voy, qo'rqib ketdim, qizing chimodon ko'tarib kelibdi. U yotadigan, uxlaydigan joyi yo'q ekan." Qarang, shunaqani ham boshidan kechirgan. Baribir o'sha yerda mahkam bo'lib yashavergan, ammo lekin boshida aytganimdek, Sayyid Salomon aytgan, to'g'ri yashasang, 4-chi kursda shunaqa yaxshi kampir ro'para keldi, o'sha kampir uyida yashadi, ona boladek yashashdi. O'sha 4-chi kursini xudoga shukr yaxshi bitqizib oldi qizil diplomga. O'sha bu qilgan anaqalariga sovg'a bo'ldi-da qizimga. Qiynalgan kunlarini o'sha orqali esdan chiqardik keyin. Eng katta rahmatki menga ishonch bildirishgani uchun. Shu borib, shu qizimiz ilmga intilyapti, masalan, o'rganmoqchi, qiziqish bor deb menga ishonishgan, o'qitishgan, oliy ma'lumot olgunimgacha o'sha Moskvada yashaganman. Lekin baribir shu onam yetkaldi. Mana sen hozir borasan, o'shanda menga yetkaldi. Baribir sen o'zbekistonlisan. O'sha ilmlarni olib qaytib kelishing kerak. Bizga bu yerda bironta vatanparvar inson bo'lib, bironta yaxshiliklarni qiladigan inson bo'lib, oliy ma'lumotli bo'lib qaytib kelsang juda xursand bo'lardim, yetkaldi. O'shani biz quloqimizga qo'yib olganmiz. O'qishdan keyin to'g'ri Toshkentga qaytib kelganmiz, ishga joylashganmiz. Faylasuflar aytishicha dunyo kezgan hammadan yaxshi. Ilm qilasam, o'qiysam, lekin eng asosiy xulosani, hayot haqidagi eng asosiy xulosani sayohat qilib bilasan degan g'oyani nazarda tutishgan bo'lsa kerak. Sayohatga borganingizda shu anaqa o'zingiz uchun tanlaysiz-da, men prim Jamila meni Parijga olib borgan, keyin Barselonaga olib borgan, katta sayohat qilganmiz. Italiyaga keyin o'tgan. O'shanda men o'zim tanlaganman, aytdim, men Luvrni ko'rishim kerak, men o'sha Picassoning muzeylarini ko'rishim, Parijdagi keyin Lafayette degan katta magazini bor. Ammo lekin narsa olish niyatim yo'q edi, chunki juda ham qimmatbaho magazin. Ammo lekin binosi juda ham ajoyib,
hashamatli, juda ham chiroyli shu binosini ko'raman deb kirganman, operasini ko'raman deb kirganman. Shu bilasizmi, o'sha maza qilib, o'sha yoqtirgan rasmingizni oldida turasiz, bu menga bir yilga oziqa beradi. Sayohat qilish juda ham yoqadi. Sayohat qilish bu degani o'zi mana har doim bir narsalarni o'qib chiqishimdan ham menimcha ma'lumki, menga bir narsa yengillikni o'rganib chiqish, qanaqadir yengilliklar bilan tanishish yoqadi. O'shaning uchun shu sayohatlarda ham bo'lganimda albatta har bitta davlatda qanaqadir o'zini qiziqarli joylari bo'ladi, qiziqarli tarixi bo'ladi. Shu hammasini o'rganib chiqishga harakat qilaman, hammasini ko'rishga harakat qilaman. Ana nima deydi? Hammasini ulgurib chiqishga o'sha borgan paytda Metropoliten muzeyda ekspressionistlar bo'limi bor. Eng yoqgan bo'lim asosiysi shu. Juda ham yoqadi menga Klod Mane, Anri Matis, Mark Shagal. O'shalarni hamma ishlari bor edi. O'sha yerda borib hammasini endi hammasini ko'rishga ulgura olmaysiz. Juda ham katta muzey bo'lgani uchun uni tez-tez ko'rishga harakat qilasiz, lekin ba'zi bir shu rasmlarni oldida qotib qolasiz. O'sha yerda turib juda ham qiziqarli har xil rasmlarni ko'rib, o'rganib, mana shu tarixda yoshlikda kitobda o'qigan hamma rasmlarni ko'rib, o'shani o'z ko'zingiz bilan ko'rganingiz baribir boshqacha ekan. O'shaning uchun shu muzeyga juda ham borish xohlardim. Yoshligimda bir necha yil oldin bo'lgan edim shu muzeyda, lekin ancha yil vaqt o'tib, mana hozir oxirgi safarimni borganimda o'shani ko'rib juda ham yana nima deydi, xursand bo'lib ketdim. O'sha Metropoliten muzeyi bor, yana boshqa muzeylar ham bor, juda ham ko'p. Muzey Getty bor, Los-Anjelesda joylashgan. Bizani do'stlarimiz o'sha yerga ham olib borishdi, ko'rsatishdi. U yerda ham juda ham menga yoqadigan o'sha Klod Mane, yana Van Gog ishlari bor. Juda ham ular butun dunyoga mashhur. Ba'zi bir rasmlarda ko'ramiz, otkritkalarda ko'ramiz. O'sha yerda ko'rib, o'z ko'zingiz bilan o'sha ilgari ko'rganingizda siz o'ylaysiz, voy bu katta rasm bo'lsa kerak, kichkina rasm bo'lsa kerak. Siz borganingizda ko'zingiz bilan birinchidan o'zingiz ko'rasiz, taassurotingiz boshqacha bo'ladi. Keyin hamma chizgan effektlarini ham ko'rib, juda ham o'shanda ham odam qanaqadir boshqacha o'ziga dunyoni biladi, ko'radi, tanishadi. Shuni ham odam qilgan ekan deb hayron qolish mumkin ba'zi birlarda. Qanaqa qilib shu shuncha yil avval shunaqa ana 3D effekt deganda bizda mana hozir kompyuterning grafikalari bor. U paytda inson o'zini rasmlari bilan ham o'zini qo'li bilan chizgan. Shuni ham u paytda mashhur bo'lgan o'sha asarlar, lekin hozir ham juda ham mashhur bo'lib butun dunyo taniydigan rasmlar. Hozir muzeylarni esladik. Endi men oxirgi borilgan Amerikadagi Nyu-Yorkdagi muzeylarni esladik. Undan oldingi muzeylar ham menda juda ham ko'p taassurotlar qoldirgan. Ulardan biri Louvre. Nimaga taassurotlar? Ha, to'g'ri, Louvre Parij bo'lishi mumkin, lekin o'sha taassurotlarga ham ko'p mazmun bergan bu onam bo'lgan. Biz onam bilan birga borganmiz shu muzeyga. Ertalab 10 da kirib soat 5 da obedsiz shu Louvre aylanib ko'rib, juda ham qiziqarli har bitta bo'limiga kirib chiqib, masalan Mona Lisa, albatta birinchi borib shu zinasidan chiqayotganingizda yozilgan Mona Lisa shu tarafda deb. Hamma turistlar albatta Louvre'ga kirganda boradi shu Mona Lisa'ni oldiga ko'radi. Keyin tushuntirishga harakat qilganlar, chunki Mona Lisa'ni haligacha hech kim tushuntirib bera olmaydi. Har xil g'oyalar bor, o'shanga qarashli deb aytganlar. Endi o'zim ham o'qiganman ko'p narsani Mona Lisa to'g'risida, lekin mana boshqa bo'limlariga borganimizda onam bilan Egipt bo'limi yoki yana Sharq bo'limlariga, Sharqda ko'pincha bizani haykalchalar bor, o'sha O'rta Osiyo paytidagi, u ham juda ham qiziqarli. Muhammad Sodiq shayximiz, men intervyu olganman ulardan, bitta gaplari
esimda qoldida. Aytdilar, Nigoraxon, bilasizmi? Men so'radim, aytdim, "Xudo bitta, siz aytyapsiz, mana to'g'ri bitta, nimaga har xil til bizaga berganlar? Nimaga har xil millat yasaganlar? Hammamiz har xil biz. Nima uchun?" desam, aytganlar, "Hammanglar bir xil bo'lganingizda yashalmasdinglar. Sizlar zerikib o'lardinglar." Мир русча кеттиләнде. Мир превратился в болото деген. Беләсезме? Чөнки менә сез Америкага барсагыз да, утта һәм атлас көле кигән, дупы кигән йөрсә, кызыкмыйсыз әйтәс. А утта һәм шунака. Менә үзебез өзбекләр бер хәлле Самарканд Бухарага бармаган. Төрәме? А утта һәм өзбекләр диде. Худды шунак, а унда алмашу булмасты. Беләсез, фикер алмашу булмасты. Тилебез бер хәл булгандә, без бер-беребезне ишетмәстек. Ошанга biz har xil biz mana Amerikada qoralar ham, oqlar ham, bitta sariqlar, har xil insonlar bor. Bizani qiziqtirish uchun bu dunyoga qiling. Bir-birimizdan o'taylik deb aytilmagan. O'shanga donolik bo'lsa, dono, yaxshi insonlar butun dunyoda xuddi shunaqa fikr yuritadi. Kamsitmaydi. Hech kim bir-birini kamsitmaydi. Men sendan zo'rman, menda manaqa bor, senda unaqa yo'q demaydi. Bilasizmi? Hurmat qiladi. Madaniyatni hurmati. Biz ham o'shanga madaniyatimizni saqlab qolishimiz kerak. Bolalarimiz uchun shu qiziqarli bo'lsin. Bu chetdan mehmon kelsa, mana turizmni biz rivojlantirishimiz uchun nima qilishimiz kerak? Aynan o'zimizni milliyligimizni ko'rsatishimiz kerak. O'zimizni palovlarimizni, o'zimizni kiyimlarimiz, qo'shiqlarimiz, madaniyatimiz bilan qiziqtirishimiz kerak. Ular keladi, biz boramiz. Ular boy bo'ladi, biz boy bo'lamiz. Meni shod etur kishini ko'nglim xushlamas, ko'nglim xushlar kishi meni istamas. Hamisha o'zimizga yoqadigan, bizni darajamizda o'ylaydigan odamlarni ham topolmay yuramiz-da. Hayotimda shunaqa insonlar uchraganki, men aytganman, bu xudoni menga bergan sovg'asi bu insonlar. U do'stlarimiz bor. Hozir bugun ertalab shu xat yozishdi Germaniyada Heiner bilan Brigitte degan o'rtoqlarimiz bor. Yoshlar barabar biz bilan. Ular bizga kelgan, biz ular bilan ularga borganmiz. Hozir ular shunaqa sayohatga chiqqanki, oktyabr oyida shu Janubiy Amerikadan Shimoliy Amerikagacha ularni katta bitta mashinasi bor. Ichida 3-ta xonasi bor. Shunaqa katta men mashinasi bor. O'shanda sayohatga chiqishgan. Men postanda saytda bor, o'sha yerda o'qiyman. Qayerga kelishdi, Peruga kelishdi, keyin Boliviyaga borishdi, o'tga bo'ldi. Hozir Kosta-Rikada to'xtab qolishgan. I yozishvamiz bir-birimizga, men yozvaman, sizlar juda ham kuchlisizlar. Endi yoshi Heinerning yoshi 70 ga borib qolgan, daj 70 dan oshgan. Brigit men bilan barobar. Nima qilishyapti ekan? Ammo lekin juda ham yaxshi rasmlarini jo'natishyapti. Chiroyli yaxshi o'tirib, shunaqa men ular nemis bo'lsa, biz o'zbek bo'lsa, qanchalik bizdan tilimiz bir-biriga juda mos kelgan. Ingliz tilida gaplashamiz, ular bizni tushunadi, biz ularni tushunamiz. Bir xil so'zlarni bilmay qolsak ham, baribir qo'l bilan, nima bilan gaplashib olamiz. Judayam mana yoshligimizda ko'p ishlagan bo'lganlar. Katta bo'lganimizda ham ko'p ishlaydilar. Agar odam har doim o'qib o'zini ustida ishlasa, o'shanda zamondan chiqib keta olmaydi. Men televideniyega kelganimda, institut diplomi bilan kelganman. 5 yil assistent bo'lib ishlaganman. Man Shixova degan Tamara Aleksandrovna bo'lardilar. O'tirib bitta ssenariyani qo'ldan 20 talab yozardilar. Yoqmasdi, yirtardilar, yana yozaverardilar. Hozir mashinkada bir pasda yozib tashlaysiz. Soat 7-8 bo'lib ketadi, meni qo'yib yubormasdilar. Uyda bolalarim bor, xo'jayinim bor. Keyin ochqardilar, aytardilar: "Nigora, prinesi мне одну банку это nima kilki." Gastronomga chopib borib kelkasini olib kelib qo'yardim, nima u xotindan o'rganardim. Yozibotgan o'qirdim-da, o'rganardim. Nima qilyapti? Nimaga bu narsani boshqalardan yozyapti? Bu yoqmadi, u bo'lmabdi, bu bo'lmabdi. Bilasizmi, qiziqqanmi? Qiziqish kerak o'zining kasbiga. Yaxshi mutaxassis bo'lish kerak.
O'zbekistonda juda ham ko'p siz rahbarligingizda, siz boshchiligingizda, siz ustoz sifatida juda ham endi ko'p e'tirof etishadi va albatta haqiqatda siz boshchiligingizda desak, juda ham ko'p haqiqatda klipmeykerlar, reklama yaratuvchilar, ssenariy yozuvchilar, ko'rsatuv oladigan, ya'ni teledastur yaratuvchilar juda ham bir avlod yetishib chiqdi desam ham bo'ladi. Men har xil ko'rsatuvlar qilganman, chunki 17 yil Moskvaga ishlaganman-da. Men shunaqa odil podgotovki programm для центрального телевидения degan biz har xil dasturlar tayyorlaganmiz. Reklamaga qiziqishim bor edi-da, o'zim reklamni roliklar olgan. Birinchi reklamni roliklarni men olganman Deo kompaniyasiga. O'sha shu turtki bo'lganda ko'p-ko'p reklamni roliklar olganman. Keyin bilasizmi, reklamani olgan rejissyorlar birinchi kommersiyalik film Tohir Zuhra Yangi talqin degan filmni rejissyor postanovchik bo'lib ishlagan musiqali film. U nimaga yomon bo'lmadi bu film? Chunki reklamadan boshlaganmanda o'sha reklamani montaj qiladigan odam kliplarni ham yaxshi montaj qilib ketadi-da. O'sha orqali o'sha shu yo'nalishga ham kirdim, musiqiy filmlar olganman, Navruzlarga ko'p filmlar olganman. Har Navruzda Navruz fantaziya, bir narsalar, keyin Bahor sog'inchi, Yangi yil Paris, mana shunaqa musiqali filmlar juda ham ko'p olganman. Suhbatni boshlab aytganimizdek, hamisha baxtli ayollar deganimda ro'yxatni boshida siz turasiz va xuddi shunga o'xshab qizlaringiz ham haqiqatda baxtini topgan ayollar sifatida ko'rganman. Baxt o'zimizning qo'limizda. Baxtli bo'lmoqchi bo'lsak, juda ham ko'p mehnat qilishimiz kerak. Qancha mehnat qilsak, shunchalik baxtli bo'laveramiz. Allohim barcha onalar va qizlarimizga shunaqa baxtli hayot kechirish nasib etsin. Bizni kuzatib boring, yana qiziq ona va bolalarni suhbatga taklif qilamiz.